Muazzam Jo'rayevani kurslarini sotib oldi. Nimaga deb aytsalaringizlar. Birinchisidan Muazzam Jo'rayeva O'zbekistonning taniqli vizajistlaridan biri. Ikkinchisidan bu kursda 10 xil makiyaj, nejnidan boshlab вечернийgacha yuzni to'g'ri уход qilishni, aynan sizni yuzingizga nima to'g'ri kelishi, nima noto'g'ri kelishi, ham byudjetniy, ham lyuksoviy kosmetika bilan o'rgatadilar. Uchinchisidan narxi. Qizlar 211 ming so'mga hozir nima olasizlar? O'zi bitta makiyaj qilishga borsalaringizlar 300 ming, 400 ming oladi kamida. Asli 211 ming so'mga 10 xil makiyaj o'rganyapsizlar. Bu bir. Ikkinchisidan bu video umringizni oxirigacha sizda qoladi. Uchinchisidan yuzingiz normal nurga to'ladi-da qizlar. Shunaqa qizlar bor, shunday chapillab tonalka suradi, zo'r tonalkasi menga mos keladi deydi, lekin u vaqtcha yuziga mos kelmagan.